Nuroniy komitetiga katta rahmatlar aytaman. Shunday dasturxonlarni yozib, bizlarni hurmat qilib chaqirib o'tirganlaringga. Nuroniy gazetasiga Vatan mehri degan she'rim chiqqan. O'shani aytib bermoqchiman. Vatanga atadim ushbu she'rimni. Har bir bayramini dildan qutlayman. Tuprog'i azizdir ona yerimni. Har bir siqimini ko'zga surtayman. Ona vatan diye aytsalar har dam. Vatan mehrini ko'rdim munis onamda. Vatan mehri bilan yashayman men ham. Vatan mehr quyib turar xonamda. Madam qaynab chiqar vatan bag'ridan. Nurota tog'larining bulog'i simon. Oltin mavjlanadi tuproqlaridan. Qonimiq cho'llarining o'tlog'i simon. Vatan mehri bilan qo'y boqar cho'pon. Vatan mehri yashar har tirik tanda. Vatan mehri bilan yer ekar dehqon. Vatan mehri bilan kuylar xonanda. Vatan tarixini to'ldira olmas. Dunyo nodirlari giryon bo'lsa ham haqiqiy maqtaving keltira olmas. Agar shoirlaring million bo'lsa ham munavvar vatanda tinchlik barqaror. Tinchlikni, hurlikni qilamiz talqin. Tinchlik bo'lgan yurtda odam zavq surar. Shunday hur vatanda yashaydi xalqim. Buyuk vatan bor Amerikada. U New York. O'sha joyni vatan deydi u yerni o'rtoq. Mening uchun qonimim undan buyukroq. Men ham buni vatan deyman. Jondan suyukroq.